Qadam yo'qsan. Rahmat, rahmat. Rahmat. Hurmat qilishga boshqa odam yo'qmi? Rahmat, tog'a, rahmat. Issiq bolalar ekan. Odamga holi urma yo'q deyapti. Uraymi? Chog'a, bos o'zing bitta. Bunga uyat. Bos, chog'a, bitta. Bos. Ha, manga kerak emas. Manga tinchlik kerak. Mandan hech kim hech narsa so'ramasa shu urganday bo'lar. Bilmayman, bosur. Mana bu uyalsin, uyalganidan hozir aytdim, bitta dedim, she'r taylab Rashidga dedim, zarur bo'lib turibman dedim. Kecha tayladim o'zi tunda bir hafta bo'ldi she'r urganiga. Bir haftadan beri endi hozir bu yoqda nima qilib o'tiribdi bu? Sen onangni sikaydi, ishing bitguncha yana urdirasan-da, keyin yana onangni sikaydi boshlaysan sen. Oy, oy, oy. Mana kecha o'tgan safar urganga so'kdimmi? Indaganim yo'q. Ye, onangni sikay boshdan oyoq onamizni so'kdik o'sha kuni. Oy, tavba qildim, astag'firullah. Tavba qildim. Tavba qildim. Menda u narsa bo'lgan Onangni emas. sikaylar, baribir akasimanda ha, onangni Endi sikaylar. u bilan man u sizlar man sana aytdim-da akasiman deb. Ukam Onangni sikay. Man buni ukasiman dedim. Na akasiman dedim. Man senga u seni so'kkanim yo'q-ku. Bos bitta birashga jigarsan-ku. Mani tam yo'q, Otqi tog'a, hozir bitta bolaga urib keldim. Ana Shahob bosdi mani. Kallangni silab og'zingga berdi Shahob. Shog'om, zapravkang bormi o'zi? Pobraski urolmaydi-da bu. Urolmaydi-da Pobraski, блядь. Shu Ay. Uxladingmi shu kecha Zik? Hozir turdim man efir qilmayapman kechasi. Man efir qilmayapman hozir. Ha, kinalashi zo'ru, kinalashi Bitta oqayiq ko'raylik. Shabob oqayiq. Og'ay. Bir dona oqayiq. Qolgani qo'yna. Bitta oqayiq ko'raylik bo'ldi. Og'ay qancha turadi u? Bo'ladi, Shabob birashga unga nima? Oqayiq 10 ka turadi. Ota desa ur deydi. Onasi Sardor aka 10 ta aytib beradi ham ota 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 deb. Otajon, u muammo yo'q. Yo, monetasi bunga ota deganingni ham foydasi yo'q. Xuysini urib beraman, Zek, xuysini urib beraman. Bitta shartim bor. Nima? Urmagan ham ko't. Shunday turasanda kelin salom qilasan 20 marta. Nima urasan? Er uraman. Ur. Ur. Qil. Yo, men senga ishonmayman. Sen ishonmayman. Sen Qasam ich. urib beraman, ko't bo'la urib beraman. Qachon urasan? 20 marta polностью bitta qo'shiq tugaguncha polностью Qachon urasan? O'sha hay hay ulan jon. Qachon urasan? Kelin salom. Yor, Qachon urasan? Yor, uraman onangni sikay. Kechgacha Qachon? urib beraman. Kechga urib beraman. Kechga. Nasiyani o'g'ri chiqargan. Hozir urib beraman. 20 minutda. Kelin salom tugagandan 20 minutda she'r keladi. Nasiyani o'g'ri chiqargan. Jigar. O'zing bilasan, bitta she'rdan quruq qolding dalbayo. Urolmaydi hozir, qo'toqdan uradimi? Dilyan tort, Dilyan tort, Dilyani, Dilyani. Yo, Dila tergovda, ko'proq o'ralashma unga. Singilchanmani yibar nima debsan? Ha, u как раз o'zi qidirib yurdik, kimlarga nima tarqatgan ekan deb. Shpagalka bilamiz endi sen topdik mana. Mana buni ham tortish mumkin bemalol. Mana. O'zi telefonida nima chiquvdi anu? Bu mana singil. Mana shu akasi ekan. Qarindosh ekan bular polni. Ana, ana, mana. Mana bola o'zi tan oldi, mana. O'zi tan oldi. Menga endi ugolovniklar bir poshilitellik bersa ham bo'lardi. Ko'p narsaga yordam beryapman bu yerda bularni sekin gapini olib. Ha, Olaver, ol. Og'zingga ham bitta joylashtir. Групповой, да, man bizaga yani ichki ishlardan poshilitelniy bersa ham bo'lardi. Zekka ruxsat, menga qo'ysin degan.